navbatdagi ciddi karantin choralari joriy etiladigan bo'lsa, bu avvalgi yillardagiga o'xshagan bo'ladimi yo nimasi bilandir farq qiladim? Birinchidan, hurmatli yurtdoshlar, hozir aynan o'sha keskin va ciddi karantin va cheklov tadbirlarini joriy qilish, amaliyotga tatbiq qilish uchun asos bo'ladigan holat emas. Demak, shunday bo'lsa-da biz ehtiyot choralarimizni ko'rib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana bizda so'nggi 3 oyda kasallanish ko'rsatkichi past darajada bo'ldi va biz aytaylik ozgina xotirjamlikka berilganimiz rost. Endilikda bu kabi karantin tadbirlarini kuchaytiradigan bo'lsak, bu avvalgilardan albatta farq qiladi. Bitta narsani hammamiz yaxshi bilaylik. Hali O'zbekiston Respublikasida karantin va cheklov tadbirlari to'liq bekor qilingani yo'q. Hali hanuzgacha doka niqobda bo'lish, ijtimoiy masofani saqlash va aytaylik antiseptik vositalardan foydalanish, jamoat joylariga borishdan o'zlarini tiyish kabi talablar amalda. Shunday bo'lsa-da biz shu narsani aniq bilishimiz kerakki, vaziyatni nechog'lik murakkablashib ketishi bu albatta o'zimizga bog'liq. Agar biz o'tgan yili o'sha karantin tadbirlari joriy etilgan paytda umuman infeksiya haqida, ya'ni koronavirus infeksiyasi haqida hali to'liq tasavvurga ega emasdik. Demak, uni davolash, diagnostika ishlarida hali to'liq uquvga ega emasdik. Xalqimiz ham profilaktik tadbirlarni hali to'liq bilmas edi. Endilikda bu tadbirlar talab etiladigan holatlar hammasi bizni yodimizda turibdi. Qolaversa, bizda qandaydir darajada ogohlik va hushyorlik immuniteti shakllangan. Bundan tashqari yana bir jihatki, bizni aholimizning ma'lum bir qismi ushbu kasallikka chalindi va ularda immun tizimi shakllandi. Endi bizni hurmatli yurtdoshlar, vaziyatni nechog'lik murakkablashib ketishi bo'yicha ishtirokimiz borligini yoddan chiqarmasligimiz kerak. Nima bo'lganda ham vaziyat bizni boshqarmasin. Biz hozir vaziyatni boshqaryapmiz. Qachonki aytaylik biz imkoniyatlarni ishga solish orqali vaziyatni boshqara olarkanmiz, demak biz aytaylik vaziyat chigallashib ketishiga yo'l qo'ymaymiz. Eng asosiysi vaziyat bizni boshqarishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak.